بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. Bizlarga Ramazon oyi ro'zasini tutishni farz qilgan Alloh taologa hamd sano bo'lsin. Bizlarga Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazishni sunnat qilgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa'ga salavat va durudlar bo'lsin. Allohumma la sa'ida ma ja'alta wa sallam wa shayta ja'alta min hasanatin bi qudratika ya Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz va muhtaram din qardoshlarimiz, Allohga beadad hamdlar sanolar bo'lsin ki, o'zining ulug' va muborak oyiga barchalarimizni sog'-salomat yetib kelib, bu oyning kunduzlarini ro'za tutish bilan kechalarini qatmo'rmonlarda bedor bo'lish bilan o'tkazib, ibodatlarni ado etib, savoblarni kashf qilishimizni muyassar etdi. Bugungi bu muborak kechada sizlar bilan ushbu oyda yaxshi bir niyat bilan Ramazon oyi axloq oyi, odob oyi, qalbni poklash, ruhni tiklash oyi degan mavzudagi darslarimizni, suhbatlarimizni davom ettiramiz. Kecha shahrimizni masjidlaridan birida xuddi sizga o'xshagan azizlarimdan ikkinchi darsni o'tgan edik. U darsimizda qalbni poklash, nafsni tozalash, xulqni sayqallash tizimini maqsad etib ekanligidan, bu borada Qur'oni karim oyatlari, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadis shariflari namunalaridan o'rgandik. Undan so'ng bu ilm sohasida, ruhiy tarbiya ilm sohasida bitirgan ba'zi bir ulug' allomalarni shaxslari va kitoblarini esda bo'ldik. Oxiriga kelib, bugungi kunda o'zimiz tarafdan ta'lim qilingan ba'zi bir kitoblar, jumladan Islom ma'naviy jinoyatlarga qarshi degan kitoblar, hadis va hayot silsilasidagi niyat, ixlos, ilm kitobi ham shu bobda ekanligini, undan keyin yaxshilik va axloq kitob degan inshoolloh 34-chi juzi bo'lishini, ana 35-chi juzi zikr, duo, istig'forga bag'ishlanganligi, undan keyingisi kitob adab ekanligi, undan keyingisi zuhd kitob ekanligini, mana shu yerda bu ilmga, ya'ni inson qalbini poklash ilmiga, ibodatiga, hayotiga ruh kiritish ilmiga, tazkiyatul nafs ilmiga, ta'zimul axloq ilmiga undan so'ng yana xuddi shu yo'lda og'zaki tarjima tariqasida Imom Buxoriyni adabini Imom Hasan al-Razini kitobi birbir vasilada nomlangan yaxshilik va istayran kitobini, shuningdek Imom Ibn al-Dunyoni akhloq kitobini va boshqa kitoblarni tarjima qilinganligi sizlarga qisman taqdim qilib qolganlari so'zlarni oxirida mana shu ilmni rivoyatlari, kelgan oyatlari, hadislarni hammasini oldik, mukammal bir ilm sifatida shart qilib, o'zimizni sharoitimizga moslab ruhiy tarbiya degan bir kitob qilgan. Bu kitob deyarli 1000 metr ortiq ekanligi, uchga bo'linganligi, har bo'lagi 500 sahifadan ko'proq ekanligi, birinchi bo'limi poklanish deb atalishi, ikkinchisi tiklanish deb atalishi, uchinchisi to'planish deb atalishi va ularning ichidagi bor ba'zi mavzularni gapirdi. Endi bugun sizlar bilan
ana şu derslerimizin devam ettirir. Mazmur kitabda keyingi boblarda ba'zilar so'zlarni aytib so'zlashamiz. Boshqa barcha ibodatlar insonga zarur narsalar, insonni hayotida kerak bo'ladigan narsalarda zarurati birinchi o'rinda turgani kabi qalbni poklash, nafsni jilovlash, xulqni sayqallash, ilmi bo'lmish ruhiy tarbiya yo'lida ham hammadan muhim ilm turadi. Ilmni yaxshilab egallagan odam bu ishni ham yaxshilab amalga oshiradi. Siz bilamizga ma'lumki, bizning dinimiz islom dini, ilm dini. Buni hech kim inkor eta olmaydi. Keling, ilm nimaligini o'rganaylik. Ilm degani nima degani? Men bu savolga desangizlar ko'p ishlar berdim. Ilmiy javob, ya'ni ilmda nima ekanligiga ilmiy javob yo'q. Chunki o'qimaganmiz bo'lganmiz. Ruhiy tarbiyalarimizni dars bo'lmagan, shuning uchun bilmaymiz. Ilm arab tilida ayn, lam, mim moddasidan olingan so'z. Aslida shu ma'noda belgi ma'nosida ishlatiladi. Shuning uchun bayroq bir davlatni belgisi bo'ladi, qanchada alam deydi. Alam ilm belgi. Nima belgisi? O'sha tanishi lozim bo'lgan narsa belgisi. Mana bugun mana shu narsaga keldim. O'tiribman. Qaradim, boshqa-boshqalarga o'xshagan ko'rinishda emas, balki doira shaklida. O'ziga yarasha boshqalardan ajratadigan belgilari bor. Shu belgilarni ham o'zimga singdirib olsam, bu majlisni haqida ilm hosil qilgan bo'lardim. Ana ilm degan lug'at ma'nosi shu. Domlani ko'rganman, tomoqlarini nima qilaman, yaxshilab ko'rganman. Keyin ko'pchilik ishdan ishini ajrata oladi. Demak, bu kishining belgilarini bilib oldim, ammo bu kishining haqida ilm hosil qildim. Ana ilmni lug'at ma'nosi shu. Ilmni istilohiy ma'nosi nima? Desam, ulamolarimiz aytishadi. Imom Jumjoniy aytadilarki, ilm voqelikdagiga muvofiqan tanishda mustahkam aqidaga ega bo'lishdir. Voqelik bor. Shu voqelik narsani ko'rib, aynan o'zini ko'rganida shunday e'tiqod mustahkam bo'ladi. Ana shu ilm. Ilmni sadoqat aytiladiki, bir narsani voqelikda qandoq bo'lsa shundoqligicha idrok etish ilm hisoblanadi. Jahlni teskarisi. Bilimsizlikni teskarisi ilm. Ana endi mana shu ilm bizni dinimizda yuqori qo'yganimiz islom ilm din. Qur'on so'zini tilovat ya'niki ilm hosil qilish vositalaridan biri bizning muqaddas kitobimizga nom bo'lib Qur'on deb qo'yildi. O'qish. O'qimoq. Ana ilmni Alloh subhanahu va taolo Qur'on kabida 379-ta oyatda tasdiqladi. Ilm moddasida 379 oyatda Qur'onda ilmni maqtagan, taqdirlarni maqtagan. Ilmni yuqori